Obunachilar, bugun kuzatib turgan YouTube kanalimizda katta partiya kelyapti. Laykni bosib, tirs tirs qo'yinglar. Katta partiya kelyapti. YouTube'da titib ko'rmay sarson, Azizbekda doim qo'ylar arzon. Xudo xohlasa arzon a. Xohlasa o'ta arzon. Xursand qilasiz Pulni obunachilar. yengil Otangga rahmat obunachilar. deb tursa, Qo'llab-quvvatlab otangga rahmat deb tursa. Bozordan arzon qilib berasiz. Bozor va YouTube'dan ham fond arzon qilib beraman. Doim Azizbekda zo'rlar. Qo'ylarni ko'rsataveramiz a. Qo'ylar ko'rsataveramiz. Partiyalarimizga mana bunaqa zo'ridan kelgan, zo'ridan. Layk bosib o'tkazib yubormay turinglar videoni. O'ta tiniqlari kelgan, haqiqiy zo'rlar. Narxlari ham o'ta arzon. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. YouTube ishqibozlari mana bunday to'xli arashan qo'zi qo'chqor sovliq ishqibozlariga bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimiz xonadonimizda syomka olib bormoqdamiz. Videoga layk bosib qo'llab-quvvatlab turganlardan Alloh rozi bo'lsin. Hammalarini kasbkorlaringga Alloh o'zi baraka ato etsin. Bugun biz videolarimizga assortimentlar ozroq, qisqa-qisqa qilib beramiz. Kun kech bo'lib ketyapti. Shunga layk bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Azizbek arzonchida xudo xohlasa doim arzon. YouTube'da qidirib bo'lmang sarson, Azizbek arzonchida doim arzon, ha, Azizbek aka xohlasa. Xudo xohlasa bugun ablahat obunachilaringizga borib aksiya qilaman. Aksiya, ha? Ha. Xudo xohlasa obunachilaringiz laykni bosib tursa otangga rahmat deb borib naqd Bosishyapti, zo'r bo'lyapti. Layk. Zo'r. Tushirib boraverman boraman. Nech partiya bor bugunga? Bugungi ikki partiya. Ikki partiya. Ozgina, sozgina. Ozgina. Birinchi Ha. partiyalarımizga nechta? Birinchi partiyamizga 8 dona. 8 dona. Nechta qo'chqor, nechta sovliq endi bular? 6 ta sovliq, 2 ta qo'chqor. 6 ta sovliq, 2 ta qo'chqor. O'zidan ko'payiraveradigan variantlardan ekan, ha? Xudo xohlasa. Hop, bular yosh oyligi necha oylikka beramiz? Oyligi 5-6 oylik. 5-6 oylik atrofida bo'y bastlari 65-70 atrofida kelib ko'rib, xotirjam ustida savdo qilib olsalaring bo'laveradi. Telefonda kattaroq ko'rinadi, imkon qadar kelib ko'rib olgan ma'qul. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilsalar bo'ylarini o'lchab, bir qator отдельный video qilib tashlab beradilar. Qo'chqor kerak bo'lsa qo'chqor, sovliq kerak bo'lsa sovliq. Ammo ulgurib qolinglar, xaridorlarimiz tepasida turibdi mana xudo xohlasa. Video chiqishiga sotilib ketib qolsangiz, sotilib ketgandan keyin sotib yuboribsiz, azbi yo'q narsani chiqarib degandan ko'ra ulguringlar. Birinchi partiyamizga optim nech pul qilib beramiz endi narxini? Asosan narxida tabi. 8 tani olaman degan. 8 tani olganga 12 ta viloyatga borib. Kelishtirib ayting. Bu telefon 46 dan qilib beraman. Telefon kelish ham boshlandi o'zi, Telefon video kelish ham boshlandi, chiqmasdan oldin. Tez telefon qilishsin, ulgurishsin tez. 4 600 dan 12 ta viloyatga dostavkasi 4 bor. million 600 mingdan 12 ta viloyatga ketdi. Bo'ldi. 13-chisiga ham qilib beraman. Bo'ldi. Sizga barakasini bersin. Telefon qilib ulgurib qo'yinglar. O'ta arzon bo'ldi. 5 million, 4 million 800 chaqqan ketyapti. 4 million 600 dan 12 ta viloyatga dostavkasi bor. Layk bosib videoda o'tkazib o'tmay turinglar. Ikkinchi partiyasiga navbat. Hoji aka, Arashanni barrasidan so'radingizmi? O'ta zo'rlarni terib qo'ydik-ku. Haqiqiy tiniqlar. Ko'rganda havas qiladiganlar, ha, Azizbek aka, nechta? 4 donami ikkinchi partiyasiga? 4 dona. Nechta qo'chqor, nechta sovliq? Bitta sovliq. Mana shu sovliq. 3 ta qo'chqor, shu birinchi ketyapti turgani sovliq ekan. Yeb ishlari zo'r, xudo xohlasa, nima bo'libdi? Garantiyalari bor. Garantiyalari bor. Yosh oyliklar necha oylikka beramiz? Ha, shuni ushlab ko'rsatingchi. 4-5 oylikka beraveramiz. 4 oylik atrofidagi qo'zilar ekan, ha, mana o'ta tiniq. Kalla ushlarni bir ko'rsatingchi. Haqiqiy kelajagi bor ekan-da, mana. Boqqa odam Kelajagi baraka bor, Xudo topar. xohlasa rahmatini keyin aytishadi. Quloqdan sirg'asi. Hammasining quloqida sirg'alari bor ekan, ha. Ana sovliq, ablah. Sovliqni ham olib kelganchi bir ko'raylikchi. Sekin, evet, Tushib ketdi. Sotilib ketdi, deymi? Toza narsa, ablah. Oldi, zo'r. Kalla Qanday oshlari. Xudo xohlasa. Og'a odam yetkazmaydi xohlasa. Narxlari ham o'ta qulay. Yoshlari 4 oylik atrofida yebishlari zo'r sinovdan o'tgan. Bo'y bastlari 65-70 chiqaveradi. Olib qo'ying, tavsiya qilamiz. Eng muhimi dostavkasi 12 ta viloyatga bor. Hop. Kelishilgan holda emas. Bесплатно yetib boradi 12 ta viloyatga. Narxlar ham o'ta arzon, xolos, o'ta qulay. Javdari qo'zini pulida berib yuboraman deyapti. Necha puldan bo'lsa berib yuborasiz, obunachilar. Bitta gap gapiring. Kam ko'zini so'rashmayman. Obunachilar o'zi biladi meni qanaqa tushishimni. Bir tushganda 200 ming, 200 ming tushaman. Bo'ldi, Endi gapir. bundan bog'i 500 ming tushaman. 500 ming, 500 ming tushaverasiz. Xudo xohlasa ketma-ket qo'ylar kelyapti. Necha puldan? Ablahat mononi qanday deb. To'rovini bitta olish. To'rovini bitta olgan odam bor, 42 dan ketdi. 42 yo 42 emas, 42. Bo'ldi, gapni eshitib turing. Bitta Unda obunachilaringizga arzonchilik bor, bo'lsa 200 mingni o'tdim. 4 million so'mdan? So'rashsa bor, 12 ta viloyatga ketdi. Bo'ldi. Bor baraka, barakasini bersin. 4 million so'mdan 12 ta viloyatga dostavkasi bor. Telefon qilinglar, yana sunnatga o'tib beradilar. Hech kim aytganiga sotmagan. Ha, shunaqa barra qo'zi qo'chqor sovliqlarni. Birinchi bo'lib arzonni olaman deganlar kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Doim arzoni bizda. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Keyingi videolarimizgacha sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.